agar bu ko'rsatuv efirga qo'yilgan bo'lsa, internet tarmog'ida ketayotgan bo'lsa, muhtamalan shu onlarda, siz ko'rayotgan onlarda men yo hibsda yoki vatandan tashqarida va xudo ko'rsatmasin baxtsiz hodisa tufayli vafot etgan. Fevral oyida, 2018 yil fevral oyida bu safar MVD tizimi orqali mening ustimdan jinoiy ish ochildi. Tuhmatga asosan. Tuhmatligini bilgan holatda. Hech qanday dokazatelni bazasiz. Soxta audio yozuvlar bilan asosida. Soxta SMS'lar bilan, qog'ozda chiqarilgan SMS'lar bilan jinoiy ish ochildi. Men ayni damda mujodalamdan siz uchun harakat qilishimdan, sizni mana shu axborot makonida mustahkam oyoqda turishingiz uchun harakatimdan voz kechmadim. Ammo farzandimning, ya'ni men o'z haqsizligimni isbotlaganim sabab farzandimning 2 soat mobaynida maktabda yo'qolib qolishi meni o'zimni o'zi himoya qilishimdan voz kechishimga majbur qildi. Qo'ying butun siyosiy bir vajlarni, siyosiy maqsadlarni, butun dunyoni bir tarafga qo'ying. Bolangizni bitta tabassumi uchun dunyoni berishga tayyor ota-ona, o'zbek jumladan men ham bolamni tovoniga tikan kirishidan asrash uchun hamma narsadan kechishga tayyorman. Har birimiz shundaymiz. Men so'zsiz qo'yilgan har bitta ayblovlarni qabul qildim, tan oldirishga majbur bo'ldim. Ammo hech bir yerda shuncha imkoniyatim bo'la turib, axborot makonida O'zbekiston yoxud sizning siyosiy imijingizga zarar keltiradigan biror bir, yana bir ta'kidlayman, biror bir ma'lumot yoki chiqish qilmadim. Bugun bo'layotgan jamiki jarayonlar, bularning hammasi katta bir o'yin. Yaxshi tushunib turibmiz bu narsani. Sizga qiyin ekanligini, chin dildan qiyin ekanligini olib qarang. Oq-qora ko'rsatuvni deyarli har sonida prezidentga qiyin ekanligi haqida gapirganman. Bot-bot gapiraman. Nimaga? His qilganim uchun. Xalq bilmaydigan, millat bilmaydigan katta o'yinlarning davom etayotganligi uchun. Sizga eng katta bugun hujumlardan bittasi bu dindorlar, diniy soha vakillarini, aynan diniy idorani nazarda tutyapman. Diniy idora vakillarining xavfsizlik xizmati bilan birga til biriktirib, dindorlarni, xususan dinni xavf sifatida sizga qaytadan tanitgani bo'ldi. Muhtaram Shavkat Miromonovich, reallikdan ayrilmaydi. Bir ojizaning boshidagi ro'mol, bir erkakning qo'ygan soqoli hech narsani o'zgartirmaydi. Magaramki davlat kuchli bo'lsa. Sog'lom vujud pashsha chaqishidan qo'rqmaydi hech qachon. Demakki biz nosog'lom ekanmiz, demakki bizni davlatimiz mustahkam emas ekanki, to'rttagina fuqarosini to'g'ri yo'lga boshlamasdan ularga qarshi jang ochsa.